Bugun xudo xolasa esdalikka-da mana 4-aprel kuni 2025-yilda mana Nexia oldik mana. Mana shu Nexia bizniki. 2010-yil 237 ming yuribdi, yaxshi ekan mana. Bu yoq mahalla, bizning mahalla mana. Mana biz 30-maktab. Mana men qandaysizlar, mana esdalikka, esdalik o'zimiz uchun. 4-aprel kuni mana 2025-yilda yashil Damas'da oq Tico'ni sotib Nexia 2 oldik mana. Yaxshi ekan xudo xolasa. Hamma yoq yaxshi. 15 baloni bor. Ko'rinishi yaxshi. Maktabimiz mana bu bizning mahalla.